imom abu dovud oysha onamizdan rivoyat qilgan hadisda payg'ambar alayhissalom innamannisa ayollar erkaklarni tug'ishganlari deganlar ya'ni butun insoniy huquqlar bo'yicha ayollar erkaklar bilan barobar degani insoniylik huquqi bo'yicha lekin ba'zi bir masalalarda ba'zi bir xususiyatlarda ta alloh taolo erkaklarni ayollardan ayollarni erkaklardan fazilatli qilib qo'ydi biriga bergan narsani ikkinchisiga bermadi alloh taolo qur'oni karimdastabila sizlardan ba'zilaringizga berilgan narsani ba'zilaringiz orzu qilmasin qaniydi manga berilganda zamanzyansl... demasin erkaklarga o'z kasbidan nasiba bor ayollarga o'z kasbidan nasiba bor allohdan fazlini so'rang deyapti ya'ni ayollar qani edi bizga ham erkaklarga berilgan haq berilsa edi imtiyoz berilsa edi deb xomtama bo'lib orzu qilib umid qilib shuni so'rab yurmasin ba'zi narsalar ayollarga berilgan haqlar erkaklarga berilmagan mana hozir o'qib turgan juma namozimizga ayollar kelishi shart emas bizga farz qilingan ayollarga farz qilinmagan guvohlik berish mas'uliyati bor dinimizda ayol kishini bu mas'uliyatdan biroz alloh taolo yengillatgan ya'ni bittasini guvohligi o'tmaydi balki ikkitasini guvohligi o'tadigan bir erkakka teng qilib qo'ydi bir erkakni guvohligi ulardan ikkita bo'lishi kerak bu bo'lmasa bo'lmaydi lekin ayollarga xos bo'lgan masalalarda ularni guvohligi qabul qilinadi